Jo'nab keldilar bu yoqda. Jonisi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qon chiqaramiz deb Adijonisi xo'roz olib keldi. Da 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 da. Pikapu. Qanasan, xo'roz voy? Mana xo'rozlarimiz terisi bilan ishlaylik. Marjona bo'ldi, olib boring. Fashionda bugun bitiruvga tayyorgarlik. Sahnaga chiqqan odamga motivatsiya bo'ladi. Nima bersangiz ham, bersangiz bo'ldi san hozir. Boyagi xo'rozchamiz tayyor bo'ldi. Nomchi chiroyli chiqdi. Qizlarimiz birgalikda shunaqa joy qilib chaqirishdi. Ehsonni borku, rosa qalban qilgan ekansizda, ustoz. Chiroyli chiqdi. Yo'q, e. Hamma keldida o'shaning uchun. Hammamiz rizqimiz bor ekan. Qabul bo'lsin, ilohim, qabul bo'lsin. Bitta oiladek bo'lib qoldik. Agar ketib qolsanglar, bilmayman, man yig'layman. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Olinglar. Ha, ilohim, amin, amin. Olinglar. O'rtasini tagida astar turibdi, ustida organza mato turibdi. Mana bunaqa dumaloq bo'lib chiqadi, lekin atirgul emas. Shuni qilib turib, a bo'ldi, shuni qildim, man qildim-ku deb ketaverganimda esimda qolmasdi. Biz insonmiz, unutuvchanmiz dedik. O'shaning uchun обязательно mana shu erinmasdan daftarga tushirib qo'yinglar. Endi shu holatda mana shu burchakni ushlaysizlarda, burchakni ushlab turib, qo'linglar bilan to'g'irlab turib, mana atirgulni chiqarib olasizlar. O'zi turolmaydida bu. Shuning uchun bizni boyagi astarga qotirib qo'yamiz. Ay, tavba. Ulaganimda menda mana bunaqa kachela hosil bo'ladi. Tekis bo'ladi. Ha? Mana shunaqa kachela. Buni qanday qilar ekan deb Pastini hozir ko'rsataman. Lola yengimizga ham mana shu yerga xohlasanglar osilchoq, xohlasanglar boyagi pirpiringni davomini qo'yib bersanglar bo'ladi. Shunaqa. Dars o'tib bo'lib, endi mana choy ichyapman. Akam uylardaman, qaranglar. Kecha akam, Adijonim, amakim birga Dubayga ketishganda, kechqurun chiqib ketishdi yo'lga. Yetib borishibdi, esinama. Istoriyalar yo'q, umuman akam qo'ymaydilar-ku. Jim yurishibdi такой. U yog'iga ham maza qilib dam olgani ketishdi. И плюс pastga bizani studiyamizga ko'p-ko'p texnikalar olib kelganlar ham ketishdi. Lekin man yo'lgim shundoq bilinibdi. Bundan keyingi istoriyada ko'rsataman, qo'yaman. Jim yurishibdi, aeroportdamiz deb. Mani olib ketish kerak dedi. O'shanda qiziq bo'lardi. Shunaqa zo'r ekan. Anu o'quvchimiz sariyog olib keluvdilar-da. Домашний sariyog вообще zo'r ekan. Shunaqa zo'r, baraka toping, Jizzaxli opam.